Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Siz azizlar bilan biz avvalgi darsimizda moziy fe'li haqida gaplashgan edik. Ya'ni o'tgan zamon fe'li haqida gaplashgan edik. Bugungi darsimiz esa, ikkinchi darsimiz esa sizlar bilan hozirgi kelasi zamon fe'li haqida gaplashamiz. Ya'ni buni arab tilida mudori deyiladi. Ya'ni muzori degani hozirgi kelasi zamon. Nimaga hozirgi kelasi zamon deyapmiz? Xo'p, arab tilida ikkitagina fe'l bor. O'tgan zamon bor va kelasi zamon fe'li bor. O'tgan zamon fe'lini bitta fe'l anglataveradi, ya'ni moziy fe'l anglataveradi. Kelasi zamon fe'lini esa ham bitta fe'l anglatadi, faqat u bitta fe'lni o'zi ikkita zamonga ishlatsak bo'ladi, ya'ni hozirgi zamonga ham, kelasi zamonga ham ushbu fe'lni ishlatsak bo'ladi. Savol bo'lishi mumkin sizda. Ya'ni aytishingiz mumkinki, qanaqa qilib hozirgi zamon fe'lini kelasi zamon fe'lidan ajratib olamiz. Ya'ni bitta fe'l ishlatiladi, bitta yozuv bo'ladi, deyapsiz-ku, deyishingiz mumkin. To'g'ri, bu tabiiy beriladigan savol hisoblanadi. Oldidan kelayotgan jumlalar yoki ortidan kelayotgan jumlalar orqali siz kelasi zamondami yoki hozirgi zamondami bo'layotganligini anglab olsangiz bo'ladi. Xo'p. Demak, arab tilida ikkitagina fe'l bor ekan. O'tgan zamon va kelasi zamon. Kelasi zamonning o'zi ikkita fe'lga bo'linsa, ya'ni ikkita zamonga bo'linsa, hozirgi va kelasi zamonga bo'linar ekan. Endi siz azizlar bilan biz o'tgan zamon fe'lini jadvalini ko'rib chiqqan edik. Endi bugun ham ushbu jadvalga murojaat qilamiz. Xuddi o'tgan zamon fe'li kabi bunda ham 14 ta jadvalimiz, ya'ni 14 ta siyg'adan iborat hisoblanadi. Ya'ni muzakkari bor, buni ham muannasi bor. Xuddi o'tgan zamondagi kabi bo'ladi. Faqatgina bunda ham ba'zi bir joylari o'zgarishlar bo'ladi. Keling, ushbu o'zgarishlar, ya'ni muzori fe'lini qanday yasashligimiz haqida qisqacha lavhamizni ko'rsak, ya'ni doskaga qaraymiz. Kelasi hozirgi zamon fe'lini yasash uchun doskaga qaraymiz. Biz o'tgan darsimizda o'tgan zamon fe'lini shaklini ko'rib chiqqan edik. O'tgan zamon fe'lini shakli biz bir misolni olib olgan edik, ya'ni zaraba degan misolni olgan edik. O'shini harakatlarsiz yozib chiqamiz mana. Aslida daraba edi, buni dot, ro, ba misol uchun shu holatda keltirib oldik. Nima uchun biz tepadagi harakatlarni yozmadik? Chunki biz hozir kelasi hozirgi zamon fe'lini yasash uchun tepadagi harakatlarni yozmadik. Agar tepadagi harakatlarni yozadigan bo'lsak, biroz chalkashli bo'lib qoladi, shuning uchun yozmadik. Endi qaranglar, kelasi hozirgi zamon fe'lini yasaymiz. Demak, kelasi hozirgi zamon fe'lini yasash uchun ya'ni dot, ro, ba harfini boshiga, ya'ni harf o'zaklarini boshiga ye harfini yozib qo'yamiz. Va bu yeni o'zini tepasiga fatha beramiz. Ya bo'ldi. Keyingi qiladigan ishimiz dot harfiga sukun beramiz. Yal degan bir harakat holatga keltirdi. Endi biz oxirgi harfni, oxirgi harfga zamma beramiz. Demak, yal bu bo'ldi, ya'ni roga hali harakat bermadik. Nima uchun roga harakat bermadik? E'tibor bersak, lug'atlarda yozib qo'yadiki, misol uchun olaylik, mana dorobani o'zini misol qilaylik, mana doroba deb yozib qo'yibdi, mana doroba deb qo'yibdi. Qavsni ichida bundoq qilib i qilib qo'yadi, ya'ni i deb qo'yadi. Bu degani bu i qayerga tegishli desa, kelajakda, ya'ni kelasi hozirgi zamon fe'lini yasashlikda mana bu r ga aloqador bo'ladi. Ya'ni bu r ga aloqadorligi degani bu dorobada i qilib qo'ygan bo'lsa, demak yad ribu deb o'qiladi, ya'ni yad ribu deb yasaladi deyishlik uchun mana bunday i shaklini berib qo'yadi. Agar bu yerga u shaklini berib qo'ysa, u shaklini bo'lib qolsa u bo'ladi. Agar i shaklini bersa i bo'ladi. Agar a shaklini bersa a bo'ladi. Misol uchun-da hammasini o'zini shakli o'shunaqa shakl bilan kelgan bo'lsa, demak u ilik yoki ulik yoki alik bo'lishi mumkin degan narsani bildiradi. Har bir lug'atni oldida shunaqa narsa bir belgi bo'ladi albatta. Demak biz hozirgi kelasi zamon fe'lini yaslab oldik, yasab oldik. Ya'ni yaldribu deb yasab oldik. Demak biz qilgan ishimiz yoni qo'shdik va tepasiga fatha berdik, dotga sukun berdik, b ga zamma berdik va r ni o'ziga esa mana bunday i kelganligi uchun bunga yaldribu, ya'ni ri deb berdik.
Demek bu kelasi hozirgi zamon fe'li hisoblanadi. Endi bu kelasi hozirgi zamon fe'lini inkor shakli ham bor. İnkar şekli kendi yasaladı ise huddu şu kelimeni aldıge bittegine la degen la degen kuşumcanı kuşup gelmesin. La yadribu. Yadribu bosa uradı. La yadribu bosa urmaydı boladı. Yani ad degine la harfini kuşup koyamız. Şunda la yadribu deyip inkar şekli boladı. Demek biz hazırgi lavhamızda fiil-i muzari'nin yasaşını örgendik. Va fe'l muzoriyini yasashni o'rgandik. Endi qarang, biz jadvalga qaraymiz. Jadvalga qaraylik. Jadvalni har doimgidek jinsi degan joyiga qaraymiz. Jinsi degan joyida e turibdi birinchisi, ya'ni erkak degani. Ya'ni bu mujskoy rod, ya'ni muzakkar deb ataymiz. Birga qaraymiz, birni tagida yaldribu turibdi. Ya'ni uradi yoki uryapti bir erkak degani. Yaldribani ikkiga qaraymiz endi. Yaldribani bo'lsa biz oldingi mozi fe'limizda esinglarda bo'lsa, tartibni aytdik. Ya'ni chapdan o'ng tomondan chapga qarab o'qib ketaveramiz degan edik. Shu tartib bo'yicha o'qiyapmiz. 2 ga qaraymiz, 2 ni pastdagi jadvalga, ya'ni yadribani uradi 2 erkak yoki uryapti 2 erkaklar. Yadribuna desek, uradi ko'p erkaklar yoki uryapti ko'p erkaklar degan. Jinsga qaraymiz, ya'ni a ga tushdik, ya'ni ayollar. Muannas deb ataymiz. Tadribu desa uradi u bir ayol, ya'ni uchinchi shaxs g'oyib deydi arab tilida, uchinchi shaxs, ya'ni u ayol uryapti. Tadribani uradi u ikki ayol yoki uryapti u ikki ayol. Yadribna uradi u ko'p ayollar yoki uryaptilar. Endi biz ikkinchi shaxsga o'tdik. Tepadagi uchinchi shaxs edi, endi ikkinchi shaxsga o'tdik, ya'ni siz degan ma'noda. Tadribu desek urasiz siz. Erkek, bir erkek, yok ki uryapsız. Tadribani desek, uryapsız siz iki erkek. Yok ki urasızlar. Tadribuna desek, urasızlar siz kop erkekler, yok ki uryapsızlar. Hop. Endi bitti bitti savol paydo bo'lishi mumkin. Tepadagi uchun shaxsda ham ikkini qaraydigan bo'lsak, ikkilikda. Ya'ni tadribani deb turibdi ayollarnikida ham. Tadribani bilan tadribani pastdagi erkaklar, ikkinchi shaxsdagi erkaklarnikini qanday ajratib olamizsak, yana o'sha gap. Siz kalimalar oldidan, shu fe'llarni oldidan yoki ortidan kelayotgan kalimalar orqali buni ayol yoki erkakligini ajratib olsangiz bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Demak, ikkinchi shaxsni ayollarga, ya'ni muannasiga keldik. Tadribina. Tadribina degani siz urasiz bir ayol. Yoki uryapsiz bir ayol. Hop, tadribani bo'lsa siz urasiz ikki ayol yoki uryapsizlar siz ikki ayollar. Tadribna bo'lsa siz urasizlar ko'p ayollar yoki siz uryapsizlar ko'p ayollar. Endi birinchi shaxsga keldik. O'tgan darsimizda aytgan edik biz, birinchi shaxsda ayol erkak bo'lmaydi. Hammasiga bitta lug'at, ya'ni fe'l ishlataveriladi kalima. Adribu men uraman yoki uryapman. Ayol bo'lsin, erkak bo'lsin, farqi yo'q. Men uryapman degan, ha? Nadribu bo'lsa biz uramiz. Ko'pchilik bo'lib biz uramiz. Ayol bo'lsin, erkak bo'lsin, farqi yo'q. Yoki ayol erkak aralash bo'lsin, biz uryapmiz deb ko'pchilik jamoatga nisbatan aytiladi. Demak, biz siz azizlar bilan muzori fe'lini jadvalini ham ko'rib chiqdik. Endi tabiiyki muzori fe'li, ya'ni ma'lum fe'lini ko'rdik. Ya'ni ma'lum deganda haliga esinglarda bo'lsa, o'tgan zamon fe'lida aytib o'tdik. Fe'llar ikkiga bo'linadi, ma'lum va majhulga bo'linib ketadi degan edik. Biz hozir ma'lum fe'lini, ya'ni uryatgan kishi ma'lum bo'lyapti. Kaltaklayotgan kishi ma'lum emas, lekin uryatgan kishi ma'lum. Buni ma'lum kishi deb aytamiz. Endi xuddi shuni majhul fe'lga aylantiramiz. Ya'ni kaltaklayapti, urilyapti degan so'zga aylantiramiz. Buning uchun nima qilamiz? Yana quyidagi lavhamizga, doskamizga qaraymiz. Majhul fe'li, ya'ni uriladi yoki urilmaydi degan so'zini yasashimiz kerak bo'ladi. Uning uchun nima qilamiz? Biz yana doskaga qaraymiz. Mana bu so'zni o'chirib turamiz vaqtinchalikka. Xo'p, demak, doskaga qaraymiz. Xo'p, yana o'sha nimani yozib olamiz. Mana buni, mana bu harflarni harakatsiz holatda yozib olamiz. Demek yazıp olamiz, hareketsiz holatda yazıp olamiz. Hop. Demek ya, dot, ro, ba harfleri yazıldı. Endi biz bunu majhul, yani bu yadribu bo'lsa urdi, uradi bo'ladi. Agar biz bunu uriladi, kaltaydi demoqchi bo'lsak qanday qilamiz? Demek qaraymiz.
Birinchi bo'lib yo muzoriyat deyiladi. Bu harf nomi muzoriyat harfi deyiladi. Demak, yo harfiga tepasiga zamma qo'yamiz. Ha? Va har doimgidek dotni tepasiga sukun qo'yamiz. Va oxirgi harfimizni zamma holatda qoldiramiz. Endi biz hozirgi kelasi zamon fe'lida, ya'ni ma'lum fe'lida ri deb qo'ygandik. Endi ri ni tepaga fathali qilib qo'yamiz. Demak, yudrobu, ya'ni uriladi, kalta yidi degan gap chiqib keladi. Ya'ni ma'lum fe'lini majhul fe'lga o'zgartirdik biz. Endi buni inkor shakli, ya'ni urilmaydi yoki kalta yemayapti deyish uchun nima qilamiz? Har doimdek oldiga bittagina la inkor, ya'ni inkor qiluvchi harfni qo'yib qo'yamiz. La yudrobu, urilmaydi yoki urilmayapti deb aytiladi. Xo'p, endi biz aytishimiz mumkin, buni hozirgi zamonmi, kelasi zamonmi, uni qanday anglab olamiz desa, u tuzilayotgan gapga qarab turib anglab olinaveradi. Demak, tushunarli bo'ldi. La yadribu, la yudrobu. Ya'ni bu ma'lum fe'li, bu majhul fe'li ko'rinishi hisoblanadi. Buni harfi nafi deyiladi. Bu harfi nafi, la harfi harfi nafi deb nomlanadi. Demak, doskada, lavhada ko'rdikki, biz majhul qilishlik qanday uslubda qilamiz, majhul qilishlikni ko'rib oldik. Endi yana jadvalimizga qaraymiz. Har doimgidek yana jadvalimizda ham jinsi degan joyiga qaraymiz. E turibdi, erkak, ya'ni ketda muzakka. Qani o'qiymiz. Yudrobu, uriladi bir erkak, ya'ni uchinchi shaxsa, uriladi bir erkak yoki urilyapti bir erkak. Yudrobani, uriladi ikki erkak yoki urilyaptilar, urilyapti ikki erkak yoki urilyaptilar. Ha? Yudrobuna, uriladi ko'p erkaklar yoki urilyaptilar. Tudrobu, uriladi bir ayol, ya'ni muannasga o'tdik, ya'ni a'ga o'tdik ayolga. Xo'p, tudrobani, uriladi u ikki ayol yoki urilyaptilar. Yudrobna, uriladi u ko'p ayollar yoki urilyaptilar ko'p ayollar. Endi ikkinchi shaxsga o'tdik, qaraylik, ya'ni moviy rangdagi rangga. Tudrobu, urilasan sen bir erkak yoki urilyapsan. Tudrobani, urilasan sen ikki erkak yoki urilyapsan. Tudrobuna, urilasan siz, ya'ni urilasiz sizlar ko'p erkaklar yoki urilyapsizlar. Tudrobina, ya'ni ayolga o'tdik endi, ikkinchi shaxsda ayolga o'tdik. Tudrobina, urilasiz siz bir ayol yoki urilyapsiz. Tudrobani, urilasizlar siz ikki ayol yoki urilyapsizlar. Tudrobna, urilasizlar siz ko'p ayollar yoki urilyapsizlar. Endi birinchi shaxsga o'tdik. A e qilib qo'ygan har doimgidek, ya'ni ayol bo'lsin, erkak bo'lsin, farqi yo'q. Udrobu, men kalta yeyman. Nudrobu, u kalta yeydi deyiladi. Demak, biz siz azizlar bilan muzori fe'lini ma'lum qilishni ham, majhul qilishni ham o'rganib oldik. Demak, ikkinchi darsimiz shundan iborat. Biz yana bir narsani aytib o'taylik. Siz azizlar, sizlarga berib borilayotgan darslarni muntazam ravishda, doimiy ravishda qilib borishingizni so'raymiz, chunki bu darslar doimo bir-biriga bog'liq darslar hisoblanadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.